VAZ-2106 Jiguli bu Sovet, keyinchalik Rossiya avtomobil ishlab chiqaruvchisi VAZ zavodi, keyinchalik Sovet ittifoqi parchalanganidan keyin Rossiyaning Ijevsk Auto va Ukrainaning Antorus tomonidan ishlab chiqarilgan sedan kuzovidagi mashina hisoblanadi. Eksport bozorlarida u oddiygina Lada 1600 yoki muqobil ravishda Lada 2106 nomi bilan tanilgan. Ichki bozorda u xalq orasida Shestyorka nomini olgan. Juda mashhur avtomobil va eng muvaffaqiyatli Lada modellaridan biri. U 30 yil davomida 1976 yildan 2006 yilgacha seriyali ishlab chiqarildi. Garchi VAZ zavodida ishlab chiqarish 25 yilgacha bo'lsa ham 2001 yildan yakunlandi va ishlab chiqarish Ijevsk zavodida ishlab chiqarish 5 yil davom etgan edi. Hozirda esa bu mashinani ishlab chiqarish to'xtatilgan. VAZ 2103 singari 2106 ham 4 eshikli, 4 o'rindiqli salon edi, lekin kuchliroq 78 ot kuchiga ega. 1978 yil Lada 1600 1975 yilning dekabrida debyut qilindi va eng mashhur va eng ko'p sotilgan VAZ mahsulotiga aylandi. U o'zidan oldingi VAZ 2103 dan tashqi ko'rinish bilan ajralib turardi. Birinchi navbatda plastik faralar o'rab turganligi sababli kichikroq panjarasi, turli bamperlari va orqa chiroqlari kengroq bo'lganligi, shuningdek VAZ modellari uchun bu yangi xususiyat edi. Salon qismi o'zidan oldingi mashina kabi deyarli bir xil edi, faqat minimal farqlar bilan ajralib turadi. Eng muhimi, oldingi o'rindiqlarning balandligini sozlash mumkin edi. Asosiy ma'lumotlar: VAZ 2106 yoki Lada 1600 1978 yilda AvtoVAZ zavodida ishlab chiqarilgan. Lada 1600 VAZ 2106 Jiguli 2106 deb ham ataladi. Ishlab chiqarish 1976-2006 yilgacha. Assambleya Rossiya Ijevsk Ijev Auto, Ukraina Herson Antorus, Rossiya Sizren Roslada, Sovet Ittifoqi Rossiya Tolyatti AvtoVAZ klass ixcham avtomobil hisoblanadi. Kuzov uslubidagi 4 eshikli sedan, o'lchamlari g'ildirak bazasi 2425 mm, uzunligi 4090 mm, kengligi 1610 mm, balandligi 1370 mm, bo'sh og'irligi esa 1030 kg.